Rahmat. Endi keyingi savolimiz Rossiya bilan ham bog'liq. Ya'ni shunday ham ommaviy axborot vositalari shunday bir xabar bo'ldiki, Rossiya 159 davlat bilan kelishib, yangi platforma shakllantiryapti. U yerdagi barcha muomala dollarsiz bo'ladi. Va oxir oqibat dollarni kursiga jiddiy ta'sir qiladigan bashoratlar. Endi har xil ajoyib bashoratlar bor. Mana shu o'zimizni ijtimoiy tarmoqlarda ham har xil videolar tarqab ketdi. Go'yoki 2025 yili O'zbekistonda ham hattoki dollar juda pastlab ketar ekan qiymatida. Salkamaligi nimaga uchrar ekan, nima deydi haligi? Kollapsga uchrar ekan. Dollarning mavqeini shubhaga oladigan infolar tarqab ketdi. Endi avvalo yana bir marta men bu haqda bir dollar haqida sizdan biz shu 2 yil ichida 2 marta, 3 marta ko'rsatib o'qigan bo'lsak, har safar shu gaplarni aytganman. Dollarning orqasida nimalar turibdi? Dollarning orqasida jahon savdosining 80% turibdi. Diqqat. Dollarning orqasida, hurmatli tomoshabinlar, dunyo savdosining 80% turibdi. Dunyo savdosi mana 2013 yil uchun 34 trillion dollar. Demak, yana bir marta. Dunyo savdosi, bir yillik dunyo savdosi, ya'ni tovar pul savdosidagi dollarning qiymati 80%, dunyo savdosining o'zi 34 trillion dollar. Demak, 27-28 27 trilloncha bu dollarda bo'ladi demak. Dollarga to'g'ri kelyapti. Birinchidan. Ikkinchi eng muhim faktor. Dunyodagi bir sal iqtisodining sal joni bor davlatlarning oltin valyuta zaxiralarining 60%dan ko'proq dollarda. Mana buni haligi men ichimdan to'g'ib gapirayotganim yo'q, har doim aytaman, Google'ga murojaat qilib o'qib olinglar. Hammasi ochiq dostupda turibdi. Valiga bu hech qanaqangi sirlari ham yo'q. Uchinchisi, bu ikkinchi faktor edi, demak, birinchi faktor bu dunyo savdosining 80%, ikkinchi faktor bu dunyodagi davlatlar yiqqan oltin valyuta zaxirasining 80% dollarda. 10%dan sal ko'proq monetar oltinda. Qolganlari qolgan valyutalarga to'g'ri keladi. Endi uchinchisi, bugungi kunda dunyoda ortiqcha pullarni akkumulyatsiya qilayotgan eng katta platforma bu Amerika Qo'shma Shtatlarining qimmatbaho qog'ozlari. Yana bir marta. Bugun eng katta foyda olish mumkin bo'lgan joy bu pullarni Amerika qimmatbaho qog'ozlarga tikish. Bu Amerika qarzini deganmi shu? Ha, albatta. Amerika endi o'shaligi Fres ma'lum muddatdan keyin va'da bergan protsentlari bilan to'lab beradi. Endi mana shulardan kelib chiqadigan bo'lsak, dollarni 25-yil sinar ekan, yo'qib ketar ekan deb aytish endi bu haligi o'ta dilitantcha fikrlar. Endi albatta, hech narsa abadiy emas, Xayratxo'ja biz har doim aytamiz. O'sha yana bir marta har doim aytadigan gaplarimizni aytishimiz kerak. Mana bizning Somonyo'l galaktikasi 14,5 trillion yildan keyin, milliard yildan keyin, bu endi olimlar ularga ishonmaslikka haqqimiz yo'q. 14,5 milliard yildan keyin Somonyo'l galaktikasi ham yo'qib ketar ekan. Shu mantiqdan kelib chiqsak, albatta dollar bir kun emas, bir kun halokatga uchraydi, lekin u qachon uchraydi? 2175 yilmi yoki 2091 yilmi, uni biz hozircha bilmaymiz, lekin mening qat'iy fikrim, men endi o'zi nima profil yo'nalishi bo'yicha xalqaro iqtisodchiman, o'rtamiyona xalqaro iqtisodchining fikri, yaqin 10-20 yil ichida dollarning dunyo moliya bozoridagi birinchi rezerv valyuta sifatidagi mavqeiga hech kim hech qanaqa soya solayotgani yo'q. Boyagi 159 davlat bilan kelishib dollarni muomalaga kiritmasdan o'zaro savdoda ishlashni boshlasa Rossiya dollar sindirib qo'yishmi? Ha, mana juda ajoyib savol. Haqiqatan ham mana shu Rossiya matbuotida shu gap chiqdi. Men o'qidim buni. 159 ta davlat qiziqish bildiryapti, deyilyapti. Keyin yozilibdiki,
rossiyalik bir mutaxassisning fikriga ko'ra debdi. Shunaqangi familiyasi ham aytilmayapti. Endi bu juda ham hali Adna Babka сказала degan gapga juda hammohangda bir rossiyalik bir iqtisodchining fikriga ko'ra deyilganda keyin mana shu gaplar yozilgan. Mana shu 2 oydan keyin, 2 oydan keyin va 1 oydan keyin BRICSning Rossiyada yig'ilishi bo'ladi. BRICS davlatlarining BRICS davlatlari haqida ham biz bir ko'rsatuv qilgandik, Qayrat Xo'ja. Esingizda bo'lsa, o'sha tomoshabinlar eslasa kerak. BRICS davlatlari, demak, bu o'sha Braziliya, Rossiya, Xitoy, Hindiston va Janubiy Amerika Respublikasi. Unga keyin yana 4 ta davlat qo'shildi yaqin shartdagi. Jami bugungi kunda 10 ta davlat. Endi bular biz aytgan edikki, bular norasmiy klub. Institutsiyalashmagan. Ya'ni hatto bir o'zlarini o'zlar tashkilot ham demaydi. Yana bir marta BRICS o'zini tashkilot deb aytmaydi. U norasmiy klub deb aytiladi va shu norasmiy klubning summitlari bo'lib turadi har yili bir marta. Bularning boshqaruv institutsiyalashgan boshqaruv organi ham yo'q, boshqaruv apparati ham yo'q. Bir rahbariyati yoki ijro qiladigan organi ham yo'q. Apparat ham. Faqat bor yo'g'i mana shu Shanghayda joylashgan bitta shu BRICS ta'sis qilgan bank bor xolos. Shuning uchun mana shu haqiqatdan ham mana shu BRICS 2004-yil shu klub sifatida tashkil qilingan bo'lsa 2010-yillardan boshlab va 2014-yildan boshlab esa juda va juda ko'p ayniqsa Rossiya matbuotida BRICSning haligi kelishilgan xalqaro valyutasi tasdiqlanadi degan qochiriqlar juda ko'p uchrayapti. Men o'sha bundan bir 5 oymi 6 oy oldingi ko'rsatuvimizda biz BRICSga alohida ko'rsatuv qilgandik, esingizda bo'lsa Qayrat Xo'ja. Shunda aytgan edimki, BRICS yagona valyuta chiqara olmaydi. U yerda bu g'oyani har doim qat'iy blokirovka qilayotgan ikkita davlat bor. Hindiston va Janubiy Afrika Respublikasi. Endi BRICS o'zi mana shu ta'sis chiqara olmasligining sababi yana boshqa iqtisodiy mazmuni ham borda. Mana qarang. BRICS bu juda fragmentlashgan. U bittasi planetaning bu uchida bo'lsa, bittasi planetaning bu uchida. Mana Braziliya bu Latin Amerikasida. Demak, Janubiy Afrika Respublikasi Afrikaning eng janubida. Materikda, Osiyo materikida mana Xitoy bilan Rossiya va Hindiston joylashgan. Endi bular o'rtasidagi savdoni qarab ko'raylik. Endi hamma narsani biz iqtisodiy, demak, asoslashimiz kerakda. O'sha haligi bitta shuhrat yo'q, bu bunaqa bo'lmaydi degan bilan bo'lib qolmaydi-ku. Iqtisodiy men asoslab bermoqchiman. Nima uchun BRICS yagona valyuta chiqara olmasligini va umuman BRICS ning haligi iqtisodiy fragmentlashganligini. O'zi iqtisodiy ittifoqlar har doim transchegaraviy davlatlar o'rtasida bo'ladi. Har doim. Mana Yevroittifoq, hammasi bir-biri bilan transchegaraviy davlatlar. Mana Amerikada Shimoliy Amerika o'zining shunaqangi Kanada, AQSh, Meksika. Ha, nimasi bor? Iqtisod loyihasi bor. Bular ham hammasi bir-biri bilan chegarada. Bular fragmentlashib turibdi. Endi bular o'rtasidagi savdoni analiz qilaylik. Eng katta savdo mana o'tgan yil Rossiya va Xitoy o'rtasida bo'ldi. BRICS davlatlari ichida $240 milliard. $240 milliard. Endi keyingi ikkinchi o'rindagi eng katta savdo Hindiston va Xitoy o'rtasida 100 milliardga ozgina yetmay qoldi. 100 milliard emas. 100 milliard atrofida bo'lib qoldi. Qolgan davlatlar, masalan, Janubiy Afrika Respublikasi bilan Hindistonni oladigan bo'lsak, yoki Braziliya bilan Rossiya. Braziliya bilan Rossiyani, Braziliya bilan nimani Hindistonni oladigan bo'lsak, u yerda savdo aylanmalar 10 milliard, 12 milliard atrofida. Endi jami BRICSni men qo'shib chiqdim. Mana shu siz bugungi mavzuni taklif qilganingizda, bular hammasini aylanmasini qo'shib chiqdim. Ularda hammasini aylanmasi, demak, $350 milliard atrofida bo'lyapti. Hammasi. Hammasi bir-biri bilan qilgan savdo aylanmalari $350 milliard. Biz aytdik,
jahon savdosi 23 yil uchun 34 trillion 34.5 trillion dollar. Shunda 1%ni tashkil. 1%ni tashkil. Ha, mana shu butun BRICSning bir-biri bilan savdo aylanmasi jahon savdo aylanmasining 1%ni tashkil qilyapti. Endi bular hattoki bir favqulodda bir voqea yuz berib, ha? Shu Xitoy bilan Hindiston o'rtasida qarama-qarshilikni bir olib tashlab, bular haliga do'st bo'lib, ha, do'st bo'lib konkurentsiya qilmasdan bitta valyuta chiqargan taqdirda ham va bular jahon savdosining bor yo'g'i 1%ni tashkil qiladi. Mana vahimasi katta, ha? Rossiya, Xitoy, Hindiston, Braziliya, Janubiy Afrika. A lekin Xitoy o'zining asosiy savdosini dollarda qilyapti-ku. Va Yevropa aqshni. Ha, Yevroda va dollarda qilyapti. A BRICSlar, BRICS bilan esa bor yo'g'i 1%ga teng. Bor yo'g'i. Xitoy Yevropa ittifoqi bilan taxminan qancha? 500 milliard atrofida? Yo'q, 700 milliard dollar atrofida. 700 milliard? 700 milliard dollar atrofida. Bu butun BRICS bilan ikki barobar ko'p. Ha, xuddi shunday. Xuddi shunaqa. AQSh bilan yana bir 200-300 milliard. 480 milliard dollar o'tgan yil bo'lgan. O'zi AQSh bilan hali Clinton, Trump prezident bo'lmasdan oldin ular bilan ham 700 milliard dedim. Keyin 1.5 trillion dedim. Ha, keyin Trump savdo urushlari boshladi, boshqona urushlari boshladi. Xitoyning ayrim tovarlariga 40% boshqona bojlari qo'llab boshladi va savdo tushib ketdi. Trump prezident bo'lgandan keyin Biden ma'muriyati shu status quo'ni ushlab qoldi. U haligi o'zi bir nimalar qilmasa ham, lekin o'sha sanksiyalarni bekor qilmadi. Natijada bugungi kunda Amerika bilan Xitoy o'rtasidagi savdo 480 milliard dollar o'tgan yilga ko'rsatkichlar bo'yicha. Endi shundan kelib chiqadigan bo'lsak, dollarni mana 25-yil sinar ekan, dollar yo'qib ketar ekan degan gaplar yana bir marta aytamiz, bu o'ta dilettantcha fikrlar. Endi dilettant degani bu noilmiy va o'ta sodda fikr degani. Rahmat Shuhrat aka. Mana endi boshqa masalalarga ham o'tamiz. Yana bir marta shu 3 masalani faktorini takrorlab qo'yamiz. Bizni tomoshabinlar zukko, o'zlari ko'p narsani biladi. Demak, mana yana bir marta dollar bugungi kunda dunyo savdosining 80% bu bir, ha? Ikkinchisi dunyodagi hamma davlatlarning oltin valyuta zaxiralarining 60% dollarda. Orqasida ikkinchi nomerda kelayotganlari juda va juda orqada uzoqda. Ikkinchi o'rinda oltin turadi o'zi. Va uchinchi o'rin dunyoda eng zo'r investitsiya bu mana shu hukumatlar, katta-katta yirik kompaniyalar, transmilliy banklarining qiladigan investitsiyalari bu Amerikaning qimmatbaho qog'ozlariga. Bular berayotgan foydani hech qayerda hech kim bermaydi. Agarda gap mana shunaqangi portfelni investitsiya haqida ketganda. Biz hozir sanoat investitsiyasi, ishlab chiqarish investitsiyasi emas, portfelni investitsiya haqida gapiryapmiz. Eng katta portfelni investitsiya bu AQSh qimmatbaho qog'ozlari.